Hozir hech qaysi og'aynilar qilmayotgan ish qilaman. Ertalabdan shashlik bilan qaymoqlarni olib, og'aynimni ko'rgani boramiz. Eslamaydi dema, har dam yodimdasan. Jon do'stimsan, tanamdagi qonimdasan. Og'ir kunlar bo'lsa agar boshimda, yolg'iz qo'ymay mani, har dam yonimdasan. Do'stim deding, dunyo ne'matlari yolg'on. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshisiz? Qizimiz aka. Ertalabdan tursangiz, xudo beradi deyishadi aka. Yep, aka, hammaga oldikda. Ha? Bir yilga tatiydi, zada gapirib yuraman. Boshqa yo'q, ko'p odamga oldik. Ertalabdan. Suv. Qatiq, qaymoq, shashliklari bilan. Bilasizmi? Ya, aka, hurmatingiz baland. Bo'pti aka, rahmat. Xursand bo'ldilar. Bu narsani ko'rsatishdan maqsad maqtanish emas. Просто yo'qolib ketayotgan qadriyatlarimizni o'rniga qo'yib tiklasak zo'r bo'lardi. Buni yaqin do'stini, yaxshi ko'radigan jigarligiga jo'natib qo'yinglar. Zora oldingidagi mehr oqibatlarimiz qaytsa.